103-bob iza nasahal abdu li sayyidihi. Endi gapni qaranglar. Qul xo'jasiga nasihat qilsa nima bo'ladi? Bunaqa gap ham bor. 202-hadis Abdulloh ibn Umardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytibdilarki, innal abda iza nasaha li sayyidihi va ahsana ibadata rabbih falahu ajruhu marratayn. Ana. Agar qul o'z xo'jasiga nasihat qilsa va Robbisini ibodatini go'zal ado etsa, unga 2 ajrni oladi. Mana bu yerda qulga o'zini xo'jasiga nasihat qilish, maslahat berish haqqini beryapti. Bu albatta islomni qullarni qaysi darajada yuqoriga ko'targanligini yana bir bor ko'rsatadi. Solih ibn Hay aytadilarki, qala ladun li Amir ash-Sha'bi. Bir odam Imom Sha'biyga aytgan ekan. Nima debdi? Ya Aba Amr, inna natahaddasu indana anna ar-rajula idza a'taqa umma waladihi thumma tazawwajaha kana karaqibi budnatihi. Ey Abu Amr, biz o'zimizcha gaplashamiz. Bir odam o'zidan bola tuqqan cho'risini ozod qilsa, keyin o'ziga nikohlab xotin qilib olsa, xuddi o'zini tuyasini minganday bo'ladi deb yuramiz o'zimizcha debdi. Bu degani endi bola tuqqan ayolni ozod qilib, unga uylanib olganni hech bir nimasi yo'q demoqchidek gap endi. Qala Amir, shunda Imomi Sha'biy aytgan ekanlarki, haddathani Abu Burdata an abihi qala lahum Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ثلاثة لهم أجران رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وسلم فله أجران والعبد المملوك إذا أدى حق الله وحق مواليه ورجل كانت عنده أمة يطأها فأدبها فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها فله أجران. قال عامر أعطيناكها بغير شيء وقد كان يركب فيما دونها إلى المدينة. Shunda Imom Sha'biy, Amir Sha'biy haligi savolga payg'ambarimizdan eshitgan hadislarini javob qilib aytgan ekanlar. Payg'ambarimiz aytibdilarki, 3 toifa odamlar bor, ularni ajri 2 marta beriladi. Birinchisi ahli kitobdan iymon keltirgan odam. O'zini nabiysiga ham iymon keltirgan, undan keyin Muhammad sallallohu alayhi vasallamga iymon keltirgan. Ana shu odamga 2 hissa ajr beriladi. Ikkinchisi bir qul, mamluk Allohning haqqini ham ado etyapti, xo'jasining haqqini ham ado etyapti. 2 ta haqni ado etib yurganligi uchun unga ham 2 hissa ajr beradi. Endi bir odam bor, uni cho'risi bor edi-yu, u bilan demak er-xotinlik aloqasini qilib yurar edi. Lekin shu bilan birga uni odobli qilib go'zal bir tarzda tarbiyaladi. Ilm berib, ilmini ham go'zal qildi. Keyin uni ozod qilib, o'ziga xotin qilib oldi. Ana shu odamga ham 2 hissa ajr beriladi degan ekanlar. 204-hadis Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytibdilarki, al-mamluk allazi yuhsinu ibadata rabbih va yuaddi ila sayyidihi allazi farada alayhi min at-ta'ati wan-nasiha lahu ajrani. Bir quliki o'z Robbisini ibodatini yaxshilab ado etadi va o'zini sayyidini, xo'jasini buyurgan ishlarini to'at va nasihatda yaxshilab ado etadigan bo'lsa, uning ajri 2 hissa bo'ladi. 205-hadis Abu Burda u kishi otalaridan rivoyat qilingan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytibdilarki, al-mamluku lahu ajrani idza adda haqqallohi fi ibadatihi aw qala fi husni ibadatihi va haqqa malikihi allazi yamlikuhu. Mamlukka 2 ajr bor agar u Allohning ibodatdagi haqlarini ado etgan bo'lsa va o'z xo'jasini, molikini haqqini ham ado etgan bo'lsa, o'sha qulga demak 2 hissa ajr bo'ladi debdilar.